kasallikdan tuzalmaydigan odamlar. Biz bilamiz, imkoniyati bor, hamma narsa bor, lekin nima uchundir tuzalmaydi. Shunaqa insonlarga uchraymiz. Sabab nima bo'lishi mumkin bunaqa holatda? Kasallikdan tuzalmaydigan odamlar bor hayotda. 100% tuzalishi mumkin. 1000% yaxshi bo'lib ketishi mumkin, lekin ular tuzalmaydi. Sababi ularda manfaat bor tuzalmaslik uchun. Tuzalishni xohlayman deydi, lekin tuzalmaydi. Tuzalishni xohlayman deydi, lekin tuzalmaydi. Ya'ni ikkilamchi foyda, ikkilamchi manfaat degan tushunchasi psixologiyada bo'lib, bu insonlarni kasal bo'lganligi ular uchun foydali. Shuni ham bo'lishi mumkinmi? Kasal bo'lgan odamlar kasallik unga foyda keltirishi mumkinmi? Foyda keltirishi mumkin. Masalan, kelin juda ham qiynalib yashayapti. Lekin u kasal bo'lganida unga qarashni boshlashdi. E'tibor berish. E'tibor boshlandi. O'sha kelinga yengillik paydo bo'ldi hayotda. Yotishga imkoniyat paydo bo'ldi. Kasalxonaga yotqizadigan bo'lsa, kimdir orqasidan ovqat olib bordi, kimdir yangi xalat olib berdi. Endi mana shu insonni hayotda yaxshi yashashga bitta yo'l qoldi. Miyasi o'ylab topgan bitta yo'l kasal bo'lish. Kasal bo'lgan paytda bir o'ziga kelib oladi. Kasal bo'ladi, bir o'ziga kelib oladi. Yoki ishxonada ham kasal bo'ladi, bu kasal kasal yuqtirib qo'ymasin. Sizga kasal yuqtirmasin deydi-da, o'sha xonadan jo'natib yuboradi va u insonda endi ikkilamchi foyda charchoqlarni chiqarish yoki biron bir ishini qilib olish kasal bo'lishga bog'liq bo'lib qoladi. Ayniqsa bizning nevroz kasallarimizda 10 yil, 20 yilga ulanib ketgan nevrozlarda, shaxs buzilish darajasiga kelib qolgan nevrozlarda o'sha inson ham tuzalishni xohlaydi. Ham tuzalmaydi. Sababi agar u inson tuzalsa, endi ishlash kerak. U inson tuzalsa, endi mas'uliyatni bo'yniga olish kerak. U inson tuzalsa, endi u hamma odamlarda yashash kerak. Bu inson u narsaga ko'nmaydi. Ya'ni kasal bo'lish oson, kun o'tyapti. Bolalari o'ziga oyoqqa turib oldi. Kimlardir uni ishini qilib beryapti. Akasini unga rahmi kelishi boshladi, ukasini unga rahmi kelishi boshladi. Eri avvalgidek ko'p baqirmay qo'ydi. Doktorlar atata qilamiz deb urushib qo'yishdi. Domlalar sanda ayb bor deb yomon gapirib qo'yishdi. Va endi o'sha inson tuzalaman deb hammani ishontirib bizni oldimizga keladi. Va tuzalmaydi. Siz tuzalmayapsizmi? Bu videoni kimga jo'natishni bilasiz. Ana jo'natib qo'yingchi. Lekin u odamlar meni yomon ko'rishadi. Yo'q, yolg'on gapiryapti bu doktor. Men tuzalgim kelyapti, o'zi tuzata olmadi deyshadi. Aslida esa ana shu ikkilamchi foyda bilan ishlash juda ham og'ir. Siz kasallikdan, shu holatingizdan manfaat ko'ryapsizmi? Yo'q deysiz. Nima manfaat ko'rishim kerak? Shunchalik ham qiynalib manfaat ko'radimi deb aytasiz. Lekin psixologiya shunchalik murakkabki, shu kasallik holatini butunlay chiqib ketishi sizga kerak emas. Qanchadir olib qolaverasiz, ko'paytiraverasiz, olib qolaverasiz, ko'paytiraverasiz va kasallikni manfaatidan foydalanayotgan bo'lasiz. Ikkilamchi manfaatlarni boshqa bir turlari bor. Masalan, moliyaviy yordam kutish. Atrofdagilar har doim bu kasal deb moliyaviy g'amxo'rlik qilishadi, davolatishadi, doktorga olib borishadi. Ya'ni ham diqqat bilan, ham e'tibor bilan birgalikda unga moliyaviy yordam ko'mak berishadi. U har doim endi o'rganib qolgan, moliyaviy keladigan qanaqadir daromadi bor. Tuzalgandan keyin albatta o'zi ishlab pul topish kerak. O'zi ishlab pul topib, o'zini o'zi ko'rish kerak. Shuni ham bir ikkilamchi manfaatlardan biri hisoblanadi. Yoki bo'lmasam yana bir ikkilamchi manfaatlardan biri, masalan, qaynona kelin munosabatlarini olib qaraydigingiz, qandaydir aybdor kelin. O'zini qanaqadir ayblarini yashirish uchun ham o'zini kasalga soladi. Qanaqadir bu kasallikdan chiqish unga ozgina og'irroq bo'lishi mumkin. Chem bu kasallik unga anchagina o'sha hayotdagi osonlikni taqdim etgani uchun bu bundan o'tishga ozgina unda qiyinchilik paydo bo'ladi. Himoya qilib berdi. Ha, himoya. Bu kasallik unga himoyachi bo'lib xizmat qilishi mumkin. Yoki bo'lmasa
yoki bo'lmasam qanaqadir vaziyatlardan, hayotiy holatlardan qochish bo'lishi mumkin. Inson o'zini himoya mexanizmi sifatida kasallikni tanlab oladi. Mana shu himoya kasallik doim insonni himoyachisi bo'lib xizmat qiladi. Hattoki eri urushidan, qaynonasi ish buyurishidan, qanaqadir ishlashidan himoyachisi bu uni kasalligi bo'lib xizmat qilishi mumkin. Bilasizmi, siz bilib-bilmasdan hozir menga bir psixologiya qonunini aytib berdingiz. Men shu qonun haqida aytib bermoqchi edim, lekin siz bu qonunni menga yoritib berdingiz. Bu Kartman uchburchagi deyiladi. Ya'ni Kartman uchburchagi bo'yicha hayotda qandaydir tayziqchi bor. Tayziq o'tkazyapti. Tayziq o'tkazayotgandan keyin mana shu tayziqga bu inson o'zini qurbon qilgandek his qilyapti. Qurbon qilgandek his qilyapti. Shu pozitsiyaga o'tib qoladi. Shu pozitsiya, qurbon bo'lish pozitsiyasiga o'tib qolyapti. O'zini o'nglolmayapti, o'zini tiklolmayapti. Tayziqchi vaziyatda, bu tayziqchi vaziyatda uni pulsizligi, imkonsizligi, ishsizligi, tayziqchi vaziyatda uning hayotidagi unga ta'sir o'tkazuvchi insonlarning borligi bo'lyapti va bu inson endi jafokash, ya'ni o'zini qurbon bo'lgan holatga kiryapti. Endi u uni qutqaradigan hech kim yo'q. Otasiga aytdi, onasiga aytdi, kimdir rahmi keltirmoqchi bo'ldi va o'sha inson topolmadi. Topolmagan paytda qutqaruvchi rolida kasallik keladi. Mana kasallik mana shu insonni, mana shu insonni himoyachisi bo'lib beradi. Himoya qiladi. Ya'ni nimadan himoya qiladi? Vaziyatdan, insondan emas, vaziyatdan. Ta'ziq o'tkazuvchi vaziyatdan himoya qiladi. Ya'ni ta'ziq o'tkazuvchi vaziyat nima? Masalan, bolasi 2ga o'qiyapti. 2ga o'qiyapti. Hech qanaqasiga uni 5ga o'qiydigan qilolmayapti. Va kasal bo'lganida biroz yengillashdi. Men kasal bo'lganligim uchun farzandimga vaqt ajrata olmadim va uni o'qita olmadim dedi. Avvalambor bu o'sha insonga ikkilamchi foyda bo'lib xizmat qildi. O'zini oqlashi uchun, o'ziga yorug'lik topishi uchun, o'zini ayblamaslik va depressiyaga kirib ketmaslik uchun bu himoya vazifasini o'ta berdi kasallik. Yoki aytaylik, o'qishga borish kerak, ikkinchi kursdan keyin part-time olgan, akademik otpuska olgan va o'qishga chiqish kerak, ammo o'qishga chiqishga uni resursi yetmayapti. Xotirasi yaxshi emas, o'qishni yomon ko'radi. O'qish miyada saqlab qolish, o'sha zachetlarni topshirish, imtihonlardan o'tishga salohiyati yo'q deb hisoblayapti o'zini. Endi nima qiladi? Kasallikka kirib oladi. Ishlamaydi ham, o'qimaydi ham. Kasallik bilan o'zini himoyalab oladi. Ba'zan biz ko'ramizki, ikkita inson, ikkalasi ham oyog'i singan, ammo birining oyog'i singanida u tez tuzalib ketdi, ikkinchisini oyog'i singanida oqma bo'lib qoldi. Ya'ni oyog'idan yiring chiqishni boshladi. Hayron bo'lishadi, bitta palatada yotibdi, bitta bolnitsada. Umumiy olganida tanasini imkoniyati bir-biriga yaqin, bo'yi, yoshi, kasallik boshdan o'tkazmaganligi, hayotida og'ir bir ichki resurslari og'ir emasligi bir xil. Lekin bu inson bitta palatada yotib, o'sha mikrob bor havodan nafas olib, oyog'i tuzalib ketadi. Bu insonning esa oyog'ida yiring oqmoqadi. O'sha vaziyatlarni psixologlar kovlab, ko'rib, tahlil qilib, analiz qilishganida ikkinchi insonning hayotida o'sha o'zi xohlamagan narsalar borligi. Masalan, o'zi xohlamagan qizga uylanish, endi uylansa o'zi xohlamayapti. Buni oyog'i sinib qoldi va uzoq payt oyog'idan yiring oqdi. Ya'ni qiz aytayaptiki, endi bu xassa xassali bo'lib qolishi mumkin.
من turmushga chiqmayman deganda oyog'i tuzalib oladi. Qachonki undan qutilgandan keyin. Sababi o'sha kasallik bu insonga himoya qobig'i rolini o'ynab beradi. Endi mana shu kasallikdan qutulish, mana kasallikdan qutulish bu insonga ta'ziq o'tkazuvchi vaziyatga tikma-tik qarashga majbur qiladi mana. Ta'ziq o'tkazuvchi vaziyatni yechib yengib o'tishdan boshqa yo'li yo'q va har safar bu inson bir marta ta'ziq o'tkazuvchi vaziyatga qaraydi-da o'zini holatiga qaytadi. Qaraydi-da o'zini holatiga qaytadi. Chunki ikkilamchi foyda olish shunchalik ham kuchli himoya mexanizmi hisoblanadiki, umringni shunday o'tkazasanmi? Bu kasallikdan chiqib ketish uchun qancha pul sarfladik? Senga ishongan edik. Nima qilay? Doktor yaxshi chiqara olmadi. Nima qilay? Menga ta'sir o'tmadi uni. Ta'sir o'tmaydi. Qachonki ikkilamchi foyda mexanizmi insonni ongida himoya qobig'ini paydo qilar ekan, u himoya qobig'ini uncha-muncha psixolog yengib o'ta olmaydi. Yengib o'tishga yo'l qo'ymaydi. Faqatgina manipulyatsiya qiladi. Psixolog sen yordam bera olmading. Kasallik shunchalik kuchliki, sen ham kuching yetmadi deydi. Vaholanki kasallikni keraklik darajasi kuchli. Agar u kerak bo'lmay qolganda, shifokorni ham kuchi yetadi. Va o'sha inson ta'ziq o'tkazuvchi vaziyatga tik qaray oladi. Buning uchun esa uni samotsenkasi, ya'ni o'sha ta'ziq o'tkazuvchi vaziyat, ya'ni ishga chiqishi, pul topishi, mas'uliyatni bo'yniga olishi, farzandlarini to'yini qilishi yoki bir joylarga borishi, ularni hammasini zimmasiga olish kerak. To'yga borishni xohlamayman emas, bora olmayman dedi. Vaholanki o'zini to'y o'tkazishi dan qochgan bo'ladi. O'zi ishonmaydi farzandlariga to'y qilishdi. Bu mas'uliyatni bo'yniga olmaydi, sababi pul topish, o'shanga harakat qilish bu inson uchun endi og'irlashib qoldi. Bir kasallikdan tuzatish, davolanish, ma'lum bir davolanish protsedurasi bo'lsa, shu bilan birgalikda insonda qanaqadir ishonch, maqsad, men chiqib ketaman, tuzanaman degan narsa insonni albatta o'zidan ham talab qilinadi. Lekin mana shu ikkilamchi manfaatlar mana shu maqsadni qo'yishga, insonga mana shuni shakllantirishga har doim to'sqinlik qiladi, afsuski. Ular maqsad qo'yadi. Ular faqat kasallikdan chiqib ketaman deb maqsad qo'ymaydi. Bular ong ostida o'ziga ham iqror qilmaydi. O'ziga ham iqror qilishmaydi ular. Men kasallikdan chiqib ketmaslik menga kerakdir degan iqror qilishmaydi. Ular meni kasalim shunchalik kuchliki, ya'ni bu kasallik menga hayotda shunchalik kerakki demoqchi. Kerakki demoqchi. Sanam olib qo'ya olmaysan deb yondashadi. Kimlardir mehr berishiga, turmush o'rtog'ini yalinishiga, qaynonasini yalinishiga, farzandlarini kelib yalinishiga, oyjon siz yomon bo'lib qolmang, siz vahimaga tushib qolmang, siz qo'rqib qolmang, biz qo'rqib ketamiz, oyjon, oyjon, o'lib qolaman demang. Yoki qaynonasi kelib sizga nima bo'lyapti, qanday qilamiz endi, yoki eri kelib sen menga kerasan, shuncha farzandlari katta qilish kerak deganda u halovat topadi. Moliyaviy ehtiyojlar ta'minlanadi. Tashqari moliyaviy ehtiyojdan tashqari mehr ehtiyojini. Ya'ni moliyaviy ehtiyojiga yuqorida siz aytib o'tganingizdek, akasi pul berib ketadi, ukasi pul berib ketadi, onasi yig'ib qo'ygan pulni beradi, olib qo'ygan tillosini beradi, kasaling uchun ishlat deyishadi. Kimdir xalat olib beradi, balnisiga o'tasan deb, kimdir yaxshi-yaxshi ovqatlar olib borib berishadi. Bu ikkilamchi foyda. Qachonki mana shu ikkilamchi foydadan qutulsagina, inson mana shu maqsadni tagida yotgan ildizni hal qilsagina, o'sha davolanishga demak qadam qo'yishi mumkin ekan. Juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Biz eshitayotgan o'sha kasallarning qaysi birlari meni yomon ko'rayotgan bo'lsa, yomon gapiryapsiz, biz chiqishni xohlaymiz deb,
ammo yomon ko'rayotgan bo'lsa, demak ularda ikkilamchi foyda bor. Va biz ikkilamchi foydasi bor bo'lgan insonlarni ko'pincha bilib qolamiz va biz qabulimizga chaqirmaymiz. Yo'q, hali siz tayyor emassiz yoki hali siz o'zingizda ishlashingiz kerak psixoterapevtga kelish uchun deb o'sha insonlarni himoya qobiqlaridan o'zlari chiqishiga muddat beramiz. Har bir insonni hayoti o'zi uchun qadrli bo'lishi kerak. Har bir inson hayotini kasallikka sarflash sarflaydimi? Kasallikka sarflamoqchi emasmi? O'zi hal qiladi. Bu joyda agar ikkilamchi foydadan ikkilamchi foyda resursidan foydalanib kasallik ushlab qolayotgan bo'lsa, unga hech qanaqa psixoterapevtni, hech qanaqa shifokorni kuchi yetmaydi. Kimlardadir hozir xayolingizga keltirdingizmi? Ularga bu videoni jo'natib qo'ying. Ikkilamchi foydasi bor inson yana bir qilig'i bor, bilasizmi? Qo'rqitib qo'yadi. Qo'rqitib qo'yadi. Ya'ni men yana shunaqa bo'lib qolsam-chi dedi. Xushdan ketgan inson qo'rqitib qo'yadi. Men yana hushdan ketib qolaman, bunaqa gapirmay menga, bunaqa gapirmay menga, men yana hushdan ketib qolaman deydi. Yoki aytadi, meni kasal qilib charchadingiz, yana kasal qilmoqchimisiz deydi. Ya'ni bu kasallikni instrument sifatida foydalanadi. Qo'rqitib qo'yish, bu yuqorida aytganingizdek, moliyaviy foyda ko'rish, mehr olish va rohatlanish ham bor. Kasallikdan rohatlanadimi degan fikringiz bor sizni? Kasallikdan rohatlanmaydi. Bu insonni qiynagan insonlarni, bu ham qiynab, ulardan endi alam olganidan rohatlanishadi. Qarang, qanchalik makkor kasallik. Siz kimlarnidir bu gaplarni ichida topib oldingiz. Ularga bu videoni jo'natib qo'ying.